O, man vohma-ku, vohma. Ya, Ubay aka, o'zingizmi? Qayerdan shuncha qobiliyat? Qobiliyat hozir ko'rasan qanaqa bo'lishini. San ham mana shunaqa qopqonlab olsang, ukam, mana shunaqa mashinalar haydaydigan bo'lib qolasan, mana. Xudo xohlasa, брат. Qali jonivor. Gap yo'q, boru, gap yo'q. Aka, ko'rsam bo'ladimi? Be bo'lmaydi, ukam, mana ko'r. San ham yaxshi niyat qilib mana shunaqalarni boqsang, mana shunaqa mashinalar haydaysan, ukam. Gap yo'q. Mana jonivorlarni qara. Gap yo'q. Yursin, aka. Shunaqa ko'rsa bo'ladimi buni? Shuni chetga oling, mayli. Bo'ldi, bo'ldi. Shunaqa chiroylilarni ham topish qiyin bo'lib ketyapti. Nechta bola ochiramiz, bir 20 tadan bitta ikkitasi mana shunaqa chiroyli chiqsa chiqib qoladi, yo'qsan kamda, to'g'rimi? Ey, qora qop. Shuning uchun zo'ri qimmatda, zo'ri. Qonda ishlash Ha. qiyin aka, sabrli odamga bu. Buni ko'zini keltirish kerak, kesimini keltirish kerak. Buni hamma taraflama keltirish kerak. Endi ani обрез bo'laveradi. Ko'pida kelmagan bo'ladi, u xashak обрез hisoblanadi. Shunaqa. Bular hamma taraflama kelgan aka, ko'zi, Jonivorlar mana. вейка lari, hamma narsasi joyida. Ham yana oyoq o'ynatib chiqib ketadi bu jonivorlar.